Yoz issig'ida jon saqlovchi 4 xil limonad tayyorlaymiz. U sharoitida juda ham oson va mazali. Birinchi limonadimizga limon va qulupnay kerak bo'ladi. Xuddi videoda ko'rsatilgandek tayyorlab olamiz. Blender qilib niyatda solamiz va xohishga ko'ra shakar yoki asal solamiz. Gazli suv bilan ustlarini bezatib yog' bilan tortamiz. Ikkinchi limonadimizga shaftoli xohlagan turinglardagi limon, asal blender qilamiz va yog' solib, ustiga gazli suv solib niyatlar bilan bezatib tortamiz. Shaftolili limonadimiz tayyor. Limon bilan shaftoli juda ham zo'r chiqishadi. Limonga endi 3-Braziliya limonadimiz uchun xuddi videoda ko'rsatilgandek tayyorlab, sut aralashtirib turib, yog' solib, niyatlar bilan stolga tortamiz. Juda ham noodatiy ta'mga ega bo'ladigan limonad. 4-limonadimiz xohlagan mevalaringlarni limon so'kiga aralashtirib, asal solib, ozgina ezib, stakanga terib, yog' solib, ustiga gazli suv solamiz va tayyorlab olamiz. Juda ham mazali chiqadigan limonadlarni albatta tayyorlab ko'ringlar, yoqimli ishtaha.